Assalomu alaykum, hurmatli hakim mijozlari. Mana bugun navbatdagi yangi mijozlar bilan qabul o'tkazamiz. Doimiy tartibda o'tkazib kelgan qabullarimiz. Kimda nima masala bo'lsa, muammolar bo'lsa, bizlarga tanishib aytasizlar. Biz shu masalalaringizga imkon qadar qonun doirasida ijobiy hal qilishga harakat qilamiz. Marhamat. Bizlarga tanishib masalalarga aytgan. Bank yo'nalishi. Bu oy plastikka tashlaymiz deyapti. Shu plastikdan shundagina omonatga yo'nalib qo'ysa bo'ladimi deb so'ramoqchi edim. Bo'ladi, albatta. Sizga prognosga va xodimlarimizga Plastikdan katta bir 20 millionmi, 25 millionmi tashlasa, shundagina 5% o'tkazsa bo'ladimi deydi. Bo'ladi, foizsiz omonatga o'tkazasiz. Buni bemalol sharoit yaratilgan. Mobilga orqali omonatga o'tkazib qo'yish mumkin. Nimaga ertan dollarga tashlab, nima avval shart emasmi? To'g'ri. Plastik karta hisoblanadi, omonat hisoblanadi. Biz xodimlarga uchrashtiramiz, prognosga masalangiz Mana shu ertagingizda shunday qilamizda. Shu kunning o'zi, hozirda o'zida hozir. Kartangizda pul bo'lsa, hozir yo'q, hozirgi pul yo'q. Mana shu bozorga kattasi pul tashlaydi. Bo'ladi, tushgandan keyin borib dollar qilib tashlagandan ko'ra plastiki bor, ular davlatga nimasiga ishlaydi. Kakolotni plastikiga pul o'tkazadi. Shu plastikdan meni plastigimga shunday o'tkazib beradi. Men kamgam o'tkazib beradi, men oilaviy nimamga xarajat qilaman. Ro'zg'orimga kamgam. Shuni ko'p hammasini tashlab, men omonatga bankka qo'yishim bo'ladi, mumkin. Dushanba kuni kartangizga tushgandan keyin murojaat qilasiz. Omonat hozir Bekmurod uzoq Qizillar o'qishlaridan hozir kelib pul olishim kerak edi. Raqam 16 tarix 9 tarix degan ekan, Termizdan borib olay deyapti. Bu yerda imkoni yo'qmi? Xalqaro pul o'tkazmasa, Rossiyadan kelgan, shu olishim kerak, Termizga borib deyapti. qaysi yerdan ishlagansiz? 500 million. Ular shunga o'g'illarim jo'natganlar. Shuni ovoz bizda faqat gapingizdan to'g'ri taklifni beramiz. Bosh kelish shunday respublikadan bo'ladi. Siz 500 million uchun o'xshagan murojaatlar bo'lsa, shartnomaga buni inobatga olamizda, sizni faqat bu muammo. Taklifni respublikaga berib, biz yilni boshidan bilan yo'lga qo'yishga zarur.